Akrom, buyoqqa kel. Agrat tashlayapman, maylimi, ishlasam, men o'zim pishaytni qarto'midek agratchamiz bor. Shuni ag'darib qo'yay. Qo'ymaysizlarmi? Baqaka. Men baqaka. Ishlayapman, xalaq bermaydi hechqisi. Ko'p gapirma, bitta qiz topdim senga, buyoqqa kel. Jonim, jannatim opa. Men uylanaman, men qiz topdim uylanishga. Ha, qiz topdim. Men o'yladim-ki, qo'y yag'imdan ham uylanmayman deb o'yladim. Gap yo'q. Opa, menga qiz nomerini berasiz. La, yangi stoshlarni kiyib olib, bu uchrashib kelaman. Tushundingizmi? Ketdim. Alo. Opa, aqirmang bo'ldi. Keldim uchrashuvga. Qora kiyimda qizmi? Bo'ldi. Men ukang shu paytda hamma narsani qilgan, bo'pti. Ahmet aka siz bo'lasizmi? Ha, men. Ismingiz Shahzoda. Ha, Shahzoda. Siz oyiga necha pul topasiz o'zi? Pul so'rka. Yedigan qiz o'xshaydi ekansiz. Muhabbat sevgi borki, pul bilan o'lchamaydi. Dilloviy bo'lsa bo'ldi. Qarochi, men boy xonadonning bitta qiziman. Kim menga uylansa, otamning hamma boyliklari o'shanga o'tadi. Ali opa, Gabi opa jonim, jannatmi opa, men unaqa qiz topasiz deb o'ylamadim borki, vashim biladni qiz ekan-ki. Bugundan boshlab men sizga aytganingizni qilmasam, agar sizga gap qaytarsam, qo'ltiqlarni o'g'irlatib chiqib ketsin, vijillab chiqib ketsin. Qarochi, menga uylansangiz, uy ham nomingizga o'tadi. Onalarini ko'rsin. Rahmat senga taqdir. Bu qizga javob beraman. Bugun qancha siltanakan berdim?